Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlarga bitta zo'r ma'lumotni bo'lishgim keldi. Kelinglar, sizlar bilan bitta narsani ko'ramiz. Video manfaatli bo'lsa, layk bosib qo'yinglar, o'tkazavermanglar. Ko'rib chiqamiz. Mana bizada hozir zo'r ma'lumot bor sizlarga. Aksida g'iloflarimiz kelgan, donaga ham, oqimga ham, hamma xiliga chiqarib beraveramiz. Assortiment juda ko'p, hozir aksiya qilyapmiz. To'xtamay gruppamiz bor, gruppani ссылка sini qo'yib qo'yaman video ostida. Ko'rishlaringiz mumkin. Juda ham assortiment katta, hali ham yana kelyapti, assortiment ko'p. Hozir aksiya ketyapti g'iloflarga. Kadillaga, golofga, hammasiga aksiya ketyapti. Ko'ringlar, yo'qsa olasizlar. Lekin video вообще zo'r. Narxlar ham bomba, u bunaqa narxda topish qiyin, judayam. Ko'z bo'yicha hamma g'iloflarimizni topib beramiz. Onuna bilasanmi, hech yerdan kaçmadım am. Gülemen hali kim uchun men yongan ama. Vaqt o'tib hamma saylayotir qaror. Kimlarda o'y bor, kimi dili yara. Ishqingda edi oldum eda. Ya sen gel ya men boring ona. Qo'ydim odamlarni gap bilaman. Ay qiz, ko'nglimni xushla meni. Uchib tushatirma, ushla meni. Bu gece ko'nglimni xushla meni. Bir qarasang diskodaman. Hayot qiziq, lekin men risk etaman. Bu gece yine keyf etaman. Manzilga keladigan bo'lsak, mana ish bo'lishi mumkin. Bozor mahalla fuqarolar yig'ini to'g'risiga mana aytdi. To'g'risida Taljaboroddan kelishga mana Bozor mahalla fuqarolar yig'ini. Shunda ro'parasida biz do'kon. Kelishlaringiz mumkin. Bemalol narxlarni chiroyli narxda qilib beramiz. Do'stlarga tarqatib qo'yamiz. Yoqqan bo'lsa, bitta layk bosib qo'yasiz.